ajratib yozayotganingizga kattakon rahmat hammangizga. Sizlarni hurmat qilaman, ijodiylarga omad tilayman. Kattakon rahmat. Xursandmiz. Vodiyga ham gastrol qilaslami bu yil. Vodiyga xudo xolisa nasib etsa may oyida boramiz. Izlaringa qo'shig'iga klip olasizlarmi? Xudo xolisa balkim kelajakda olib qolarmiz. Madriddan salom realchilarga. Realchilarga ham salom, salom. Hello Madrid. Omad bolalar, rahmat kattakon. Qachon bo'lasizlar Zohda kam bilan? Hozir birga edi, hozir. Faqat u boshqa mashinaga o'zin mashinasiga chiqdi. Biz Shohruh bilan birgamiz. Istanbuldan salom. Istanbulga ham Toshkentdan salom. Mon O'zbekistondagi bir rahmat kattakon. Yasir oke real fanatimsiz, shoh va zohidchi. Bizi bolalar bilan hammamiz real. Yuragimda gap yo'q. Oke, shunaqa davom etinglar. Rahmat. Sizlarga yoqayotganidan xursandmiz. Shohruh akamga ham salomlar. Salomingizni hozir yetkazaman. Shohruh tushib ketdi. Bu kimning mashinasi? Bu Shohruh mashinasi. Yaxshimisizlar? Yahyoyev. Rahmatmisiz. Jasur, nechinchi yilsiz? Nechinchi yilga o'xshayman? Katta Qo'rg'ondan salom dedim. Katta Qo'rg'onga ham alangali salom. Chimkentdan alangali salom. Chimkentga ham salom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Real boplab siloki Real bo'lsa Barsani o'yini qalay bo'pti tan berdinglar. Da Barsa yaxshi o'ynadi. Barsa ham studiya yaxshi o'ynadi. 91 89 oho yo 91-chi yilmi? 91-chi yilda tug'ilganman. Ano, mana qan trener eshitdi bizni. Endi Barselonani o'yinidan emas. O'yinni sudya turadi, yo sudyalardan qo'rqamiz. Mana brat bor, qaysi komanda? PSG. PSG. Nervni brat. Nervni. Diego, ana qami? Diego Simeone. Atletico Madrid. Jasur qachon Sibirga? Nava Sibirga xudo xolasa 29 mart kuni o'zimizni navbatdagi konsert dasturimiz bilan tashrif buyuramiz. Okejon salom Tojikistonlik muxlislaringizdan. Tojikistonlik muxlislarimizga ham alangali salom. Shohga gap yo'q, rosa hazilkash ekanlar, shoh. Ahmad rahmat. Jasur aka Umonga omad, rahmat kattakon. Endi bu yog'iga og'ir qo'shiqlardan aytinglar. Xo'p bo'ladi. Taklif kerak bo'lsa, mana Surgutga taklif qilamiz sizlarni. Xo'p, Surgut. Salom Surgutdan. Sizlarga ham salom. Surgutdan ifodagari omad ijodga bo'lsa kerak rahmat kattakon. Salom Tojikistondan sizlarga, Tojikistonga ham salom. Shohruh akaga salom aytib qo'ying. Shoh senga salom aytishyapti. Salomat bo'ling. Rahmat kattakon. Jonli ijro eting. Xo'p, qaysi qo'shiqni aytib beringlar jonli? Zohda aka ham sizlar bilanmi? Biz bilan, biz bilan, albatta biz bilan. Lekin bu mashinada emas.